көрүнүшү. Өзгө саяларда көрүнүшү негер башара бираз күлөрөнгө окшоп кетет. Лекин бойлору узун. Бизде кандай инсан болсок, ошолорда да бут ана шундай инсанбыз. Сиздин балдарыңыз кандай, кимге окшопту? Биздин балдарыбыз оша юрттагыга нисбетен 10-15% өзгөрдү. Сизге окшоган жойту барбы? Энди менге окшоганлиги алы эмне кылынган жок. Ойланып, ойлой жойлой кеткенби адамды? Ойланып, демек 91-чи жылда булар автоматик аппараттан чыккан. Демек буну инсан тарабы тугумаган. Бир жыл ичинде өз аппараттан чыккан. Аппараттан уларды бизди Али аялымдан мени қонымда алып, бір аппараттан оша 9 ай мобайында аппаратта тұрғанда кейін мен оша аппаратлардан көрдім. Аппаратқа салып, машина немеде пробиркаға саларкан, оша пробирка катталашып, адам неме болғанда, мен аппаратты жерге барып екен. Мен аппараттан сорып алып тұрып, кейін үйретіп кеттім. Бой кіргенімізді айттыңыз, камерамен көрсеттіңіз. Еді қандай камералар болады мана? Қазір бізде тасыр болады ғой мана камераларымыз. Кейін мана. Қанақа түзілісті болады еді камералар. Бой айтты. Бұларда камералары бұнақа қатты емес. Кейчкіне мана бармақта еген бар. Ең қаттасы мана шындай бар. Бұлар өзіне мақсус орнатмалары бар екен. Ana şu onlatmalarga şu gördük şu oyda. Al demek oy dediğiniz iki çumatta ettiğiniz özge sayıyorlar mı oy mu fazla hani utaşın. Hazır özge sayıyorlardan oy ne kadar? Oy demek bir de sayıyorlar basınan biz yerde yaşayınız fakat yerde ama sonra boş böyle kuş kuşu borada varken ne yapmalı? Yok yok kuş kuş gitmeydi. Hani biz de biz kayaka köçeriz. Mesela biz yer şahı. Ichkariga ko'chib ketolmaymiz mana. Borib kelib turarkanda. Shunaqa ko'chish mumkin. Lekin ularni ular ham ko'chmaydi hech qayerga. Faqat mana bu apparat bilan bizni O'zbekiston, ya'ni yer sharini rasmga olish uchun o'zi maxsus joylar. Kerak, akini ishlatgansiz? 3 ta ishlar. Soqolga ishlatgan 3 ta, real narsa 3 ta ishlar 3 oyga yetdi aka. Telefoningiz uchun rasm eskisi rasmimiz bormi? Bor. Shuni ko'rsataylik. Kene akamlar rasmimizi ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlar mana. Haqiqatan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mashinada o'tibga ega bo'ldi. 2.5 oyda. 2.5 oyda ikki tomonimiz ko'rsatasiz aka. 2.5 oyda shu holatga keldilar. 4-chisini olgan keldi. Ishlatdilar. 3 oyda mashinalarga yetib keldilar akam. Moskva, Peterda dostavkamiz bor. 1 soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsizlar. O'sha yerda, nima oyda. Xo'p, bo'y aytdingiz haqiqatda. Oydan turib yerdagi odamlar kuzatib turar ekan ular. Nima maqsadda kuzatadi ular? Kuzatishi bizda ko'proq 3 ta insonni kuzatadi. 3 ta inson. Kimlar bular? Endi buni ayta olmaymiz. Ha, endi biz prezidentimizga gap aytadigan bo'lsa, endi bittasi prezidentimiz bo'lsa kerak balki, ha? Endi bu yog'ini endi bu qachonki mayli sizni bo'lsa odani oldiga borib gaplashganimizdan keyin chiqarishimiz mumkin. Endi jumlaga 3 ta apparat 3 ta odamga qaratilgan. Bu qachon sug'da qilinadi? Har juma kuni. Boshqa vaqt o'chib turadi. Har juma kuni yonadi. Jumanazar aka, o'zingiz sayyoradagilar odamlar ham musulmonmi ular ham qanaqa? Dini nima ularni? 200% desangiz ham 500% desangiz ham hammasi Qur'on. Ha, Qur'on kitob o'qiydi endi. Qur'on. Musulmon, musulmon o'sha ular o'sha 18 ming olamda birinchi yaratilgan joy. Ha, ular birinchi yaratilgan, keyin odamlar keyin yaratilgan. Keyin bizni sharlar yaratilgan bo'lishi. Demak, endi muxlislar keyin ba'zi bir diniy domlalar ham savol berishganda, bu inson asli musulmonmi deb sizni so'rashyapti. Siz o'zingiz musulmonmisiz deyishyapti. Alhamdulillah musulmonmiz. Shayx O'zbekistonda yashab musulmon bo'lmaydi. To'g'ri. Payg'ambarimizga iymon keltirgansiz-a? Albatta. Muhammad sallallohu alayhi vasallam gapirdi. Endi bizga yoshidan o'rgatishadiki, ana
Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ahir zaman peygamberi de o'rgatishadi yoshlikdan. Doğru. Ahir zaman peygamberi. Şimdi o kişiden oldun kanca min peygamberle ötken bu seyem cennetine üç eşit davası yollatırsın. O şey köpçiliği daşı aşağılığı kurtarılı olmazdan yerde özlerinde o şey Huda Otomanı'nın topşırılgen vazifelerini başarıp ölüp geçirken peygamberle. Bir neşte program sanoklu peygamberle cennetini kuruşken, Huda onu kuruşken. Siz üçüncü cennetine çıktım diyorsunuz. Elbette. Şimdi oddiy insonsiz. Oddiy inson bo'lib turasizmi? O'sha uchinchi jannatga borganimizni kim aytyapti? Masalan, men bilmayman qayerga borganimni. Bu yerda uchinchi darvozaga kirgandan keyin Jabroil alayhissalom, Xizr alayhissalom, keyin odam ota. Mana shu uchchalasi sizni kutib oladi. Xo'p, sizni kim kutdi? Kim aytdi sizga mana shu 3-chi jannat eshigida kim aytdi? Mana bir haliga o'sha podshoh bilan men yana bir ayol, yana bir qiz, xullas qalan 5 ta odam shu tarafda o'sha jannatni olib oldi. Jannatni olib borganda birinchi darvoza ham o'zidan-o'zi ochilar ekan, ikkinchi deri nima ham o'sha odam borayotganda ochilar. Üçüncüden uyarıyı ötü bulmasın.